hammaga salom bolalar bugungi roligimiz anchadan beri chiqamayotgan rolikim ya'ni nimabo'lyapti brau starsd nima o'zgarishlar bo'ldi nima yangiliklar o'shalarni hammasini gaplashamiz orqa fonga e'tibor bermanglar <laughs> просто brau starsga kirmayotganim <laughs> sababli orqa fon ya'ni gapirishim uchun orqa <laughs> fon kerak edi to'g'ri tushunasizlar <laughs> degan umiddaman lak podpiska kommentariya yozib qo'yinglar kimdir podpiska bosmagan bo'lsa ko'rayotgan bo'siz podpiska bosib qo'ying ho'p videoni cho'zib o'tirmaymiz boshladik Xo'p, nima yangiliklardan boshlashni bilmayman yangiliklar juda ham ko'p Xo'p, Brawl stars adminlari va nihoyat Brawl starsga qaytdi ya'ni Brawl stars studiyasiga qaytdi okay nima deyapsiz desanglar ya'ni yangi yil oldin ular ham damolishi kerak ular ham odam yangi yil oldin ular 27 yettinchida yoki 28 dekabrda ular dam olishga o'zini uyiga jo'natilgan edi va Brawl starsda bot boshqarib turgan edi ya'ni adminlar qolgan nu Jacob ko'p admin qolmagan misol uchun 1000 ta odam ishlasa где 30 tacha admin qoya. endi qaranglar shunaqa narsa bo'lganki bot boshqargan ya'ni akkaunt qaytar, misol uchun kimdir akkaunt qaytarmoqchi bo'lsa o'zini akkauntini yo'qotgan bo'lsa qaytarib berilmagan chunki o'sha payt ishlamagan. ya'ni va nihoyat sekin sekin sh ishga tushdi. bu judayam yaxshi narsa deb o'ylashimiz mumkin ana endi o starsga yangicha o'zgarishlar kirdi ya'ni 4-5 kun ichida Nima video olmayapti oy desanglar yangi yangilik bo'lmayapti ana endi bomba yangiliklar bor Xo'p, mana bu rasmga e'tibor bersak mana bu nima deb o'ylaysizlar bu haqiqiy vene ya'ni jessi vene jensi Dance bo'lmasa kerak xo'p ism o'ylab topasizlar kommentda ism o'ylab topib yozinglar xo'p buni brawl stars dizayneri taqdim etdi va brawl stars o'zini postiga qo'ydi nу bu twitterda bor edi ну prostanham vnzga o'xshaydi manimcha vnz bunaqa chiqmaydi lekin просто так по рио ishlashdi nimaga chiqmaydi deyishinglar mumkin chunki vn bilan ular kontrakt tuzish kerak vn bilan emas netflix ya'ni netflix o'sha o'ylab topgan odam bilan kontrakt tuzib u bilan ya'ni vzilan kontrakt tuzish kerak bu ham katta muammo atigi bitta skin uchun buncha kontrakt nu, bratr qimmatligi tushadi O'sha o'shaning nu, kerak emas Mana bir rasmimiz, oddiy skin lekin bu skinda juda ham katta muammolar bo'ldi. ya'ni bilsanglar kerak nima deydi bir xil polni o'zgartiradigan yoki lgbt deydigan narsamiz oshanaqalar bor brow start shunaqa post chiqardiki ya'ni mana shu rasmni qo'yib turib bizar lgbt temasida yo'q ya'ni brow start temasidan uzoqlashmaganmiz ya'ni bu demoqchiki LGBT ga qarshimiz ham yoki qarshimasmiz ham demagan ya'ni bu gap bilan prosta bu o'yin demoqchi lgbt yoki unaqa muammoli yo'q ya'ni browtars voy endi bu mana bunaqa ekan deb olmaymiz yoki unaqa emas lekin да bts bilan rostdan ham kontrakt tuzgan kimlar bilmaydigan bo'lsa bts jamoasi chiqilgan kimlar u'laydgan bo'lsa ну endi bilib oldingiz yigirma birinchi yilda tuzilgan edi adashmasam o'sha ham esidan chiqib qolibdi ana endi esimga tushdi lekin bu degan lgbt bra sas оддержка qiladi degani emas bemalol o'ynasanglar bo'ladi ani o'yindan chiqib ketmanglar tag'in braltars manga unaormin yana bitta свежий yangilik ya'ni egr значок ya'ni o'sha bts degan man aytdimu yigirma birinchi yilda o'sha значокlar endi chet elga ham tarqatilishi mumkin bu juda ham yaxshi lekin narxi narxiga keligan bo'lsak vo deyishilar mumkin narxini eshitib ikki yuz ming atrofida nega bunchalik qimmat desanglar если ict yoki shunaqaroq joyga borib turib bitta mundoq kichkina oddiy brio ko'rsanglar ular ham sakson ming turadi качествоsiga va brendiga qarab endi brawsteran gemlardan tashqari boshqa narsalar sotish kerak bu oфициальный browstersni o'ziniki bemalol olsanglar bo'ladi если что braule starsga juda yam qiziqadiganlar olsa bo'ladi ho'p nima manga aytishinglar mumkin aka nimag brawle stars sizga жалоба tashlashi mumkin deb misol uchun shunaqa narsa bo'ladiki bilmaia fresh va man misol uchun shunaqa настroйka bor youtube blogersiz qaysidir kimdir bilan kontrakt tuzishingiz mumkin fresh bilmadim menimcha fresh ham tanlaganlar men ham tanlaganman biz super selni tanlaganmiz если что bu narsa bo'lgan bo'lsa biz suпer se поддержка qilamiz ya'ni supersel o'yinda поддержка qilamiz если что nimaga bunaqa qo'yamiz biz agar men harakat qilishim sabab o'zbekiston ham kod olsin ya'ni brawl stars e, bizlarga kod beradi ya'ni o'zbekistonda brawl stars o'yini uh, mavjud ну no, o'ynashadi deb uh, kod berish kerak o'shaning uchun man harakat qilyapman если что browstersga yozib ko'rish kerak hali uh, emas hali emas besh mingtadan keyin oshganimizdan keyin yozib ko'ramiz va kod olamiz ya'ni the tip kodi bo'lishi kerak manimcha zo'r bo'lsa kerak o'shaning like bosib qo'yinglar bu rolikka chunki like bosmasanlar bo'lmaydi chunki bunaqa imkoniyat ya'ni bizga kod olishimiz mumkin brow stars ya'ni o'zbekistonda yana bitta o'yin yorilib chiqadi ya'ni PUBG o'zbekiston taniqiqigandek ya'ni biz ham Brawl brostarsi bundoq tepaga ko'tarib turib Brawl stars ham o'yini bor ya'ni Brawl stars biz ham qo'shinglar rossiyani yonida bo'lib turib ya'ni rossiya misol uchun bratar eng katta blogerlar bu rossiyada joylashgan ya'ni amerika yoki o'ziba shaharda emas se lekin aynan rossiyada joylashgan o'sha rossiya tilidan o'tib ketishimiz kerak ну no, shunaqa maqsad bor manimcha o'zbeklarga ishonaman man Xo'p, har bitta obunachi biz uchun juda ham qadrli ana endi Brawl Starsda shunaqa narsa borki yangicha narsalar qo'shildi men u haqida bilmay qolibman ya'ni qanaqadir nima deydi уровень kartani уровень bor ekan kartani уровень men bilmadim ya'ni o'shani ko'ramiz qanaqa ekan ya'ni qanaqa ishlar ekan o'shalarni ko'raman Twitterda yozib ko'raman если yaxshi tushuni olsam sizlarga video qilib chiqaraman chunki uh, obunachilar juda ham qadrli xo'p hammaga xayr lak pодписка kommentarya yozib qo'yinglar agar shuyegacha ko'rgan bo'lsanglar rahmat deb bo qolaman xo'p uh, bugungi uh, bitta narsa aytib qo'ymoqchi edim agar eshitayotgan bo'lsanglar yoki oxirigacha ko'rdim mortis top deb bosib qo'yinglar xo'p ana endi qaranglar Men ko'rib qoldim xo'p. bolalar mana qaranglar ya'ni men bugun 2220 ta bo'lmoqchiman. yuz 50 ta attigi ellikta yetmayapti ellikta o'zim bundoq hisoblab chiqqanda bugun taxminan 2200 mingk ikki ya'ni 2190 ming bo'lishim kerak taxminan hisoblab chiqqanda eсли Men shunaqa statistika bo'yicha lekin o'rtog'inglarga tashlasanglar ayna sizlar aynan sizlar o'sha поддержка qiladiganlar o'rtog'inglarga tashab yo'q mani kanalim emas mana shu videoni tashlab turib mana shu videoni ko'rgin o'rtoq pоdpиска bosib qo'ygin desanglar ikki barorr yordam bergan bo'lasizlar mani bilmaydigan o'rtog'inglar yoki biladigan o'rtog'inglar bo'lsa ham tashlab qo'yinglar rahmat deb qolardim kim tashlagan bo'lsa kommentga yosib qo'ysan от души rahmat bolar. chunki bu rolikka reko olib chiqish kerak ikki ming uch mingta bo'lsa нормальный ko'tarilib ketardim ya'ni taxminan bugun o'sha aytayotganimdek şey ikki ming ikki yuz yigirmata bo'lishimiz kerak chunki ikki e, ming ikki yuz yigirmata bu judayam chiroyli raqam ya'ni yigirma ikkinchi yilni eslatib turadi yigirma ikkinchi yil baribir zo'r yil bo'lgan o'shang uchun ikki ming ikki yuz yigirmata bo'lishi kerak hammaga qayr yordam berayotgan bo'lsanglar agar o'rtog'inglarga ijon ozayotgan bo'lsanglar rahmat deb qolaman ho'p ustozlarga jo'natmanglar просто ertamin gap eshitib qolmaydi deyapman ho'p o'rtog'inglarga sindoshinglarga jo'natib qo'yinglar ikki nechta odam odamga jo'natganinglarni yozib qo'yinglar oka man manincha odamga jo'natdim deyinglar o'sha komment baribir qoladi ertamii yuz mingtaga chiqqanimda balkim turnirlar qilib qolib o'sha odamga keyin tashlab berarman если что o'sha akkauntiani uşa o'chirib tashamasanglar bo'ldi hammaga xayr hammaga rahmat deb qolaman ну tashlagan bo'lsanglar aniq tashlagansizlar deb o'ylayman chunki men obunachilarimga ishonaman hammaga yana bir marta xayr